Omonat. Yo'q, men olmadim. Bo'ldi. Adad tepavermang, erku yo'q qilib qo'yib chiqmaydi. 0,5 TL. 77, okey. Mana 4-inch romkasi. 4-inch romkasi. Orqasida amir bor ekan. O'zi klubdan sal yo'lgan payt mana. 3-inch romkasi mana. Ovqatlarni ham ko'ramiz mana. Hop. Mana 2-inch romkasi. O'silyapti. Böyle o'g'anmaganda, yoyilmagan. Orqasidan ko'rsatdi, qo'llab. Udar Taklanyapti. to'rdagi romka. 4-inch romkani ham to'xtab turman. 4-inch romkani ham ko'rsinlar. Mana 4-inch romkasi. Mana shunaqangi qilib bundan ozgina sal pastrog'i ham bo'ladi. Doskada garidan ko'rsatib qo'yalimi? Asosiy chiqadigan mana shunday qilib olamiz. Bundan sal 4-inch romkada sal pastrog'ini ham o'g'irayveramiz. Inshaalloh. Ya'ni Xudo xohlasa kimga shunaqa karla kerak bo'lsa, pastdagi litkalarga aloqa chiqasizlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar inshaalloh. Inshaalloh. Boshladik biz 2026 2 fevral chislalarimiz mana Manarlarimiz holati. Mana kelib arlar syomkalarni qilibdi. Xudo xohlasa arlarimiz. Birinchi mana arlarimiz ovqatlari ham zo'r. Holat zo'r.